Denov shahri, Sariosiyo tumaniga bitta katta proyekt boshlab qo'yganmiz, мойка ni ham dahshatini qurib beryapmiz akamizga. Прям Denov deb yozilgandan заправка, gaz заправка, mana bu yerga to'qqizta boks, xudo xohlasa, tushadi. Прям dahshat мойка bo'libdi. Nasib bo'lsa, 1-2 oylarga bu yerni chiroyli qilib ochib beramiz. Endi ob havo yaxshi bo'lib tursa, tezroq qurib bo'ladi. Hozirgi momentda ob havo sovuqligi uchun qurilishlar sekin ketyapti. Bu yerni полный akamizga kelib, o'zimiz noldan tushuntirib berib ketganmiz. O'zimizni proyekt asosida qurilyapti bu yerlar, o'zimizni dizayn asosida. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Moysan o'ziga murojaat qilishingiz mumkin. Pastki nomerimni qoldiraman. Xudo xohlasa, bu yerdan chiroyli qilib gullatib beramiz. Прям moshinalar bu yerda ham gazga, ham мойка ga очередь ga turishadi, nasib bo'lsa. Hammaga kattakon rahmat. Moysamizdan uzoqlashmang, yanada zo'r zo'r proyektlarni olib oldinga qo'yib boramiz, nasib bo'lsa.